Ne qizlarga like bosdingiz? Nima deysiz? Qo'lim qichidi. Qo'lingizdan qilaysiz, men ketdim uyga. Kim yozdilarni? Qayerga ketyapsan? Oyimnikiga. Erkakka ketasan. Hozir oyim bilan gaplashdim, mana eshi. Bizga kelmasin. Siz xizmatingizni qilsa toshday qotib. Baribir ketaman. Hey, to'xta. Qonim ochib ketdi. Chalmasan bilan tuxum pishirib, keyin ketaverasan. Bo'pti. Zavtrigingizni tayyorlab berib ketaman keyin. Nechta? To'rtta tuxum bilan bitta kalmasa yetadi. Qonim ochib ketdi. Bo'pti, men ketdim, o'sha qizlaringizga like bosib o'tiravering. Nima deysiz? Kiyimim dazmollanmaganda ishga borsam xotining yo'q ekan deb kulishmasin. Bo'pti, kiyingizni dazmollab beraman, keyin ketaman. Пожалуйста, kim yo'q deyapti sizga? Ichimdan o'tayotganini faqat unitaz biladi. Yuravering shu qizlaringizga like bosib, men ketdim. Ko'zingga olaymi o'lgur, ketsang ketaver. Men sen tug'ilgan kuniga valna xaladenligini ana kunlari boridan zakaz qilib qo'yibman. Suvlarni ichib, maza qilib ishlatasan degandim. Menga nasib qilmagan ekan, endi kimgadir nasib qilgan ekan. Endi bilmadim, endi kimga nasib qilgan. Endi mayli, bir umr ishlatasan deb o'yladim. Mayli, ketaver. Davay. Bo'pti. Bir umrga qolaman. Keyin ketaman. Ketaman diyor. Yaşamayli ekan.